Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari kanalimiz yo'q. Shu yerda sizlar do'stlar bilan video roligimizni sizlar bilan birgalikda inshaalloh Minecraft o'yinini o'ynaymiz balla. Inshaalloh Minecraftda bugun chotki mod topib yuganman balla. Inshaalloh o'shani abzor qilamiz inshaalloh balla. Balla like'lar bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz, qo'llab-quvvatlash unutmaymiz balla. Balla davay poddirishga yoramiz inshaalloh balla. Harakatdan to'xtamaymiz balla. Qani bismillahir rohmanir rohim boshla deb balla. Balla, agar sizlarga mana shunaqa sifatli chotki previewlar kerak bo'lsa, mabodo to'kamiz borlar, chotki vashi sifatli qilib yasab beradilar. Menga ham hozir yasab beryaptilar, chotki arzon narxlarda yasab beradilar. Ukamizning profillari. Mana shu profilga murojaat qila olasizlar balla. Sirkasini opisaniga qo'yib qo'yaman balla. Preview uchun murojaat yozib qo'yib, Telegram silkalarini tashab qo'yaman balla. O'shanga kirib yozib olasizlar balla. Arzon chotki narxlarda qilib beradilar, sifatli qilib. Mani previewlarni ko'ryapsizlar, zo'r qilib chotki qilib yasab beryaptilar. Inshaalloh mana shu ukamizga murojaat qila olasizlar balla. Qani ketdi balla. Hop, brat, qo'llar ketdimi? Jivani ham aslanman, brat. Hop, bugun eshiklarni modini topib yeganman. Modini ham modi balla. Telegram kanaliga kirsalar, tashab qo'yaman balla. Inshaalloh o'shani bemalol skachas qilib o'ynasalar ko'ra 1.18.2 balla. U o'ldi. 1.18.2 inshaalloh balla. O'shani bemalol ustoz qo'li o'ynasalar bo'ladi balla. Shuna gaplar balla. O'sha gap. Hop, qani bo'lmasam sekin ko'ramiz balla. Hop, bismillahir rohmanir rohim. Qani ketdi balla. Hop. Qaranglar balla. Chotki eshiklar ekan lekin. Hozir men biroz joy tekisroq joy topamanda o'shani sizlarga ko'rsataman balla. Hop, mana balla eshiklar. Eshiklar sekingina. Mana. Hoppa. Hop, mana. Bu eshikmas ekan. Uzr. Hop, mana bu nimaligini bilmadim lekin unisini. Hop. Hoppa. Hop. Mana unaqa eshiklar ekan balla. Sekingina. Wow! Vashikan abi! Kotelepte ana kaledi. Bakalım da. Hop. Hoppa. Hoppa le böyle. Hop. Oy aman mükemmel. Ay erki. Sizlik böyle bir şey kanı. Hoho yaman ekan ha. Serios. Bunlar içi başka çarağlar ha. Çıralı ekan ha. Serios ge. Vahşi narman ne ekan ha. Valla kareli. Vahşi zor ekan. Serios ge. Valla ki yana kanaka modla bu. Komentarı yazı kaldırıyla. Kanaka kartala bu uşağını yazıyla. Valla komentarı atını. Ben inşallah uşağını abzor qilib ko'rsataman balla hammalaringa balla inshaalloh. Hop. Zo'r bo'laveradi. Chotki balla. Narman ne ekan? Siyoh ranggacha bor ekan balla. Gapingiz. Mana kuki ham bor ekan, havo rangi demoqchi edim. Mana sarig'i, mana boshqa chorog'i. Bo'laveradi. Serioz gap, narman ne? Hop, endi qaranglar balla. Mana boshqacharlarini ko'rdik buni. Endi mana ularni ko'rib ko'ramiz. Qani? Ko'ramiz. Hoppa. Balla chotki eshiklar ekan balla. Narman ne ekan? Serioz gap. Mana. Bu oddiy eshikdan ekan mana. Balla. Oddiygina eshik. Mana. Qaranglar. Vash chotki narz. Vash zo'r ekan mod, serioz. Hop, bundan bor ekan. Keyin mana oqrog'i bor ekan balla, mana oqi. Narman ne serioz gap. Buni qarang, bu yoqmadi mana, sariqroq yoqdi mana. Bu ham o'ziga yarasha bor-da. O'ziga yarasha bor. U eskini chichamayati X borligi ekan bunaqasi. Hali eski o'zimizniki bor-da, qora. O'shani boshqacharoq ekan bu. Bo'laveradi, mayli. Hop, bu. Bo'laveradi, serioz gap. Normalmi? Hop. Hoppa. Havo rangi ham chiroyli ekan. Bo'laveradi. Bu oynaylik ekan balla. Mana u oynaylik ham narmanlik ekan. Serioz gap. Hop.
ekanız. Endi qaranglar. Oynaylikdan sekin ko'rsataman sizlarga. O'shalarda mana ularda oynaylik ekan bu balla. Mana bu. Mana qaranglar. Mana oynaylik ekan mana. Bo'laveradi, qaranglar, chiroyli-ku, to'g'rimi? Normalni bo'laveradi. Chotki. Mana. Baradan ko'rsatdik. Mana. Normalni. Oyna ko'rinadi ichidan. To'g'rimi, to'g'ri. Mana. Bunlar mana. Fua. Bo'laveradi vashshi. Mana. Va. O. Zo'r balla, vashshi chotki mod ekan vashshi. Balla tavsiya qilib tashayman balla sizlarga. Vashshi, normal ne mod ekan. Mana. Hoppa, endi bu maytimni ochiqroq ekan. Bunisi ham normal ne ekan mana. Qani? Zaroda, lekin haligi singan ishga o'xshab qolar ekan degan. Mana yetti ham oynay qilish kerak edi. Mana o'tini ham de oynay ko'rinib turadigan oynay qilish kerak edi. Bu hozir xuddi tishi ko'ring, tishi haligi rasa sindirib tashlaganiga o'xshab qoldi, to'g'rimi? Kommentar yozinglar balla. Bu ham xamas shu, shu bir xil balla. Xamas shu. Mana. Mana shu bir xil. Qorasi, ammo qorasi chiroyli ekan dedi. Seriyozga qora chiroyli ekan. Bari qora qorada, ey jigaring demoqchi. Jigaring bilan qora qorada baribir. Alayniqa seriyozni ranglardan ekan, avvalla. O havo ranglar oddiy ranglardan. Buni seriyozni ranglar ekan. Mana siyoh rang ham zo'r yoqadi menga. Xo'p, bular endi. Xo'p, qani ketdi, avvalla. Hoppa. Hoppa. Bo'ldi. Xo'p, bunisi. Bu Ob is ishlar bo'ladi, o shunaqa ishlardan ekan mana. Vo! Chommol ekan mana shu yon. Mana qaranglar. Vash chiroyli ekan bu yon. Serioz yer. Ya bunisi o'xshamapti, is ishlarga o'xshab qopti bunisi. Bu ham xuddi shu. Bu qora ham shunaqa ro'yga o'xshab qopti. Anaqa Eski zamonlar qasrdagi ishlar bo'ladi, o'shunaqa o'xshab qoldi. Bular juda yemaydi balla. Mana siyoh rang ham bir xil shunaqa hammasi. Mana qolib ketibdi. Ey, uzr. Mana havo rang xuddi shu bir xil balla. Hop, daim set day. Bo'l. Xo'p, balla. Mana naqa oynaylikni ko'ramiz endi. Hop, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, yettita, sakkizta, ketdi. Hoppa. Bu bir xil haligi eskilardan bu. Eski. O'zimiznikidan bu. Bu o'zgargani yo'q bu lekin. Mana qorasi. Qorasi shu, qorasi yo'q edi bunaqani. Ammo chiroyli ekan qorasi. Qaranglar. Uzoqdan ko'rsa, chiroyli ekan. Zo'r. Normalmi? Hop, siyoh rang. Endi bo'laveradi, mayli. Mayam deymiz endi. Mana bu ham. Bu ham bo'laveradi. Mana nima qilamiz? Xo'p, qaranglar balla endi. Mana bunaqalari bor ekan. Mana bunaqalari. Qani endi ko'rsatganlarimniki bu. Yana ko'rsataman mana. Balla. Bitta-bittadan sekin-sekin ko'rsataman sizlarga. Mana bunaqa ekan bulari. Mana qaranglar. Valla. Bo'laveradi endi nima ham deymiz endi chiroylisini o'zimizga yoqqan tanlab qo'yaveramiz, to'g'rimi? Toppa to'g'ri. Mana. Zo. Arman. Ammo u chiroyli ekan. Seriyozga mana shu chiroyli ekan. Xitoylarga o'xshar ekan, zato chiroyli ekan vabshe. Narman. Narmanni chiroyli ekan. Mana ular ham zo'r ekan lekin. Mana oynaylik ham. Normalni chotkilari bor ekan lekin, serioz. Normlar bor ekan chotkilarim deb. Maza qilib ishlatadiganlar bor ekan. Xo'p, sizlar buni ko'rsatdim, endi bular ko'rsataman. Xo'p. Hoppa. Hoppa. Bo'l. Xo'p. Bu, ya shunaqalardan, eskilardan bular. Mana. Mana chiroyli bo'laveradi. Bu Eskanu sarg'i bor edi mana shuni. O'ziniki. Minecraft o'ziniki bor edi mana shu sarg'i. Mana shundan ekan bu ranglar boshqacharoqlar.
Bunaqa sariq emas, anaqa. Buni qarang, sariq bor edi. Mana shunda chiqcha to'qrog'imi bor edi, mana shunda. Ammo xuniroq ekan buni ustida. Xuniroq aligi. Medoti allaqalay o'xshab qolar ekan, qamoqlarga o'xshab qolar ekan, qamoqda ishiga o'xshab qolar ekan. Hop, endi bularni ko'rsataman sizlarga, balla, vashchi. Balla, sizlar mod yoqayapti degan umidchalarda men, balla, maza qilib ko'raverasiz sekingina. Hop. Roman u endi medoti aynan modniroq, zamonaviy deydimi? O'shuna qaror. Modniroq ekan mana shu. Chiroyliroq ekan bu. Qanday zo'r? Qaraydi. Fufu, zo'r ekan. Endi sal manaroq o'tinglar, sal bitta joydan zerikib ketdim men. Zo'r ekan, mana narvanning eshiklari ekan. Bo'laveradi. Sal boshqacharoq yo'qmi? Narmani rojo. Ama sarı unaqa bulyotgan. Oho. Endi nima yemaymiz endi? Mana qumga keldi, mana tosh. Toshlar. Qum, toshlar. Oho. Mana. Xo'p, bizga endi bironta mana tilloligidan qo'yamiz. Biz tilloligidan. Zor balla. Mana qaranglar. Mana oqi bu. Buni so'ra bunaqasi. Mana bunaqasi. Bu qorasi. Ammo qorasi serios chiroyli bo'lyapti-chi. Lib bo'yi bo'lsa ham qorasi chiroyli chiqyapti. Vashshi qandaydir menga yoqyapti. Siyoh rang ham yoqqani yo'q, lekin serios gap. Mana siyoh rang ham yoqmayapti juda. Qorasi vashshi amaksini ham xijolat qilyapti, serios gap. Hop, tap, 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 tap. Bo'l, hop. Bu ana nima qasi ekan? Yem bo'laveradi. Narmanni. Ali Xitoylarga o'xshagan sifatroq ekan. Bo'laveradi, Xitoylarga o'xshagan bo'lsa ham bo'laveradi. Xitoymi, Koreysmi, bilmayman. Shunaqa ishlar bor, birinchi chiqqan ishi shunaqaga o'xshar ekan, bildilaringmi? Buni qorasi chiroyli ekan, lekin serios. Zor, mayli. Chotki balda. Oppa. Balla, qalay ketya, isdan chiqib qoldi. Qalay ketya balla, harakatlar, YouTube-lar yoki ishlar, o'qishlar qalay ketya balla? Chotki ketyaptim balla. Tushib qolmanglar, motivatsiya tushib ketmasin balla. Bittada ushlab turishga harakat qilinglar. Menga o'xshab bir xil pay tushib ketib qolishi mumkin sizlarda ham. Ko'pincha bo'lib turadi menda. O'shana paytda haligi dars qilaverib ezilib ketgan paytda ish qilaverib, haligi YouTube qilaverib ham yoki ish qilaverib ham zerikib ketgan paytda bitta ayni olib sal o'zlaringiz dam ham beringlar balla. Ha, demandan qilish ham kerak emas. Damni bitta beringlarda, bitta gazni bosinglar balla. Harakat, harakat, harakat balla, davay. Inshaalloh hammasi chotki bo'lar, birgalikda hammasi zo'r-zo'r narsalarga erishamiz inshaalloh. Katta-katta ishlarni qilamiz hali inshaalloh balla. Shu, prosta biz harakat qilishimiz kerak. Allohdan so'rashimiz kerak, shu harakatimizga yarasha Alloh beradi. Bo'ldi, boshqa narsa emas. Shu xolos balla. Balla faqat motivatsiyani tushirmaymiz balla. YouTube bo'yicha bo'lsa ham, boshqa narsa bo'yicha bo'lsa ham, davay. Harakat, harakat, harakat balla. Vashshi harakatdan to'xtamaymiz balla. Inshaalloh bunaqa bo'ladi-da. 2-3 yil minday ketib turgan bo'lsa, minday bo'ladi keyin. Sabr qilib tursa bo'ldi faqat YouTube bo'yicha bo'lsa ham. Men YouTube bo'yicha gapirib beray, sizlarga tushunarliroq bo'ladi. YouTubeda mana sekin video qo'yib ketyapsiz. Mana uni aqli ketyapti. Prosmotr ham bo'lmay, minday qilib chichi-chichi ko'tarilib ketyapti. Bitta video chiqadi. Qaysi tur video o'zi? YouTube bitta ko'tarib yuboradi, minday ketadi. Kanalingiz mana shuni ketishni boshlaydi. Lekin doimiy videolar chiqarishingiz kerak. Shu sababli ko'tarilsiz bo'ladi. Menga o'xshab tashab qo'ymanglar balla. YouTube'ni boshlaganlar, boshlalaringni oxirigacha yetkizinglar balla ishlaringni. Lupo ishda ham bitta ishda boshlalaringni oxirigacha yetkizinglar balla. Menga o'xshab bir xil pay tashab qo'ymanglar-da. Men o'zimni misol qilib har doim keltiraman. YouTube bo'yicha 5-6 martalab aytmaganlarga, eshitmaganlarga, bu eshitganlar, yana bir marta eshitinglar. 5-6 martalab YouTube tashab yuborganman balla. Video chiqarmay qo'yganman bir xil pay. 5-6 pay. 5-6 shunaqa bo'ladi.
Kim rasa o'ylar keladi. Ko'pincha bir 2 hafta 3 haftada bir o'ylar kelib turadi balla. Tashlab yuboraymikin, nima qilaymikin degan narsalar kelib turadi. Agar men tashlab yuborsam, shuncha harakatim havoga uchadi. Shuncha harakat. Ha, havoga uchadi. Shuncha maqsadlar pishadi. YouTube bo'yicha maqsadlar pishadi. Keyin sizlarga men mana shu gaplarimni sizlarga yetkazolmayman. Yani hozirgi gaplarimni hozir o'yin bo'yicha ko'rib turganlar bor-da. Balla sizlar bilaman, faqat streamerlar kuzatasizlar, o'yin bo'yicha narsalar kuzatasizlar yoki boshqa YouTube o'tirasizlar, to'g'rimi? O'sha paytda sizlar motivatsiya gaplar hech qachon eshitmaysizlar, bilaman. Anaqa medoti bironta treninglarda yoki darslar eshitmaysizlar, bilaman men. Ko'pchilik shunaqa qiladi. O'zim ham shunaqa roman. Bir xil payt shunaqa bo'la. Shunaqalarga men kontentni ichida ham o'yin ketyapti, ham buni ham tiqvorishim kerak-da. Men shu kontentimni men maqsad qilganman. Shu kontentni qilaman deb balla. Men shu gaplarimni sizlarga yetkazolmayman keyin. Men shuni ham o'ylab, keyin harakatni davom ettirishga harakat qilaman balla. Harakatni davom ettirishga harakat qilaman. Qalay ketyapti. Shunaqa. O'shanga balla motivatsiyani tushirmaymiz balla. Gazni bosamiz balla. Faqat harakat qilamiz. Davomiylik bo'lsa bo'ldi balla. Inshaalloh hamma ishda davomiylik shu sababchi davomiylik sababli tepaga chiqishimiz osonroq bo'ladi balla. Shunaqa gaplar. Shu motivatsiyani tushirmanglar. Gazni bosinglar balla. Nima bo'lishidan qat'iy nazar gazni bosishga harakat qilinglar balla. Inshaalloh erishamiz shu maqsadlarga ham. Niyatlarimizga ham inshaalloh erishamiz balla. Hammamiz birgalikda chiqamiz tepaga qarab balla. Hammamiz birgalikda balla. Shunaqa gaplar balla. Inshaalloh sizlarga bironma bergan bo'lsa, men xursandman. Meni gaplarimni kichcha bo'lsa ham, muncha bo'lsa ham, motivatsiyacha bo'lsa ham olgan bo'lsalaring, bironni ishimga, ishlaringa turtki jichigina men sababli berilgan bo'lsa ham, men xursandman shundan balla. Shunaqa gaplar. Xo'p, endi qaraylar. Mana uni ko'rib o'ramiz balla, qaraylar-da. Yo, kechqurun tushyapti ekan birat. Tayim. Yo, uzr, kechirasizlar. Tayim, set, day. Ketdi. Hop. Opa. Mana unaqasi bor ekan balla. Endi nima ham deymiz endi? Mayli, hop deb beramiz endi. Hop, endi qaraylar. Mana unaqalari ham bor ekan balla haligi. Kinolarda ko'rgansizlar-ku, hali eski zamonda va shunaqalari bo'ladi. Ko'rsataman hozir mana. Mana. Bo'laradi, qaraylar. Chiroyli va shi zo'ru. Qaraylar, bunday narvandi-da bunday. Haligi. Bironta kafe gami, shunaqa qo'yib qo'ysa chiroyli-da, qaraylar. Minecraftda bironta narsa yasasalaringda mabodo. Shunaqa paytda mana qaraylar, zo'ru, to'g'rimi? Ba. Chotki narman ne? Mana. Uni qora bari chiroyli ekanda. Lubboy qorada chiroyli bo'lay. Zo'r. Siyoh rang mana. Xovarang yo bo'lmadi xovaranglar. Xo'p, endi mana ular qo'yib ko'ramiz. Qani ko'ramiz. Hoppa. Xo'p. Qanaqasi bu? O, bu naqshli ekanda bu. Wow. Oqi ham chiroyli ekan lekin hali ko'tta qasrlarga mos ekan bu. Shuni eshiklariga mos ekan bilasiz. Mana shu qorasi ham chiroyli chiqibdi. Siyoh rang yo. Mana u ham bo'laradi. Xo'p, endi mana uni ko'rsataman, mana ularni ko'rsataman sizlarga. Mana u boshqacha ro'g'lar shekilli. Mana bu, mana unaqasi bor ekan. Keyin buni ko'rdilar. Buni unaqasi bor ekan mana. Yo bu oynaymikin-a? Qo'pti oynaymikin-a bu? Balla. Oynaga ham o'xshatyapti mana, serioz. Glass door. Ha, bu ishi ekan. Bo'ldi, uzr. Oynaydi ishi. Buni agar oynaga ham qo'yib bersa bo'ladi-da, mana tippaga katta qasrlarga tippasiga oynay qilib qo'yib bersa ham chiroyli chiqsa kerak, to'g'rimi? O, mana unaqasi ekanda bu. Unaqali ekan bu. Unaqa yonlar chizig'aligi boshqacharoq rangli ekan. Ha,
ya. Bunlar ne oldu? Bunlar ne? Çin nasıl geldi? Hani ne kadar açıldı bu yine? Doğru mu? Hani ye, Richard da açıldı. Doğru mu? Doğru ya. Richard da açılırken bile fakat belli. Bu miniseler gel ye. Haberler ki kemere alakalı ki. Oynaydı ki mi? İyi. Ne bu? Ne bu? Aaa garajdaki kem bu. Doktor açma. Garaj ekan bu. Doktor aç Richard koyuyordu ki Richard. Richard. Oho yaman ekan ha. Lekin anaqasi bor ekan da. Shunisi bor ekan. Cha mana shunisi yomonroq ekan. Qaranglar. Cha mana shunisi yomonroq ekan. Bo'lmadi mana shunisi. Chegini o'xshamay qoldi. Mana shuni bir nima qilish kerak-da. Boshqacharoq. Nima bu? Ha, garajda remont. Nima u? Ana. Mana qana narsa kerak-a? Pult ekan bu. Aa, dedi-yu. Balla mana shu modimiz. Ko'rdilar, yoqdi degan umidchalardaman balla. Telegram kanaliga sekingina tashab qo'yaman balla. Bemalol sizgacha qo'llayverasizlar balla. Chopki qilib o'ynasalar bo'ladi. 1.18.2 ga balla. Shular gaplar balla, mana videomiz tugatamiz balla. Inshaalloh yakshanbiga streamni mujallab turibman, lekin agar o'yin qilolmay qolsam uzr so'rayman balla. Men kamp turdi, bilmayman, Minecraftda qotyapti balla. Ilojim qolmayapti, nima qilay endi mana? Inshaalloh shu yilga maqsad qilganman chopki qilib kompyuter yig'dirishga. Kompyuter yig'dirgandan keyin nima bo'lishini keyin ko'rasizlar balla, inshaalloh. Shular gaplar balla, inshaalloh agar o'yin bo'yicha stream qila olmasam, oddiy jonli efir qilishim mumkin. Chiroyli qilaligi OBS studiyodan chiroyli qilib prosta gaplashib o'tirsak bo'ladi balla. Inshaalloh chopki web kameralar qo'yib, zo'r qilib gaplashib o'tirsak bo'ladi balla. Yoki shuni qilaman, yoki o'yin bo'yicha yoki PUBG qilaman, yoki telefondan o'ynab Minecraftda o'ynaymiz balla inshaalloh. Harakat qilaman. Unisi yoki bunisi bo'ladi. Balla likelar bosamiz, kanalga obuna bo'lasiz, qo'llab-quvvatlash unutmaymiz balla. Yakshanba kuni 14:00 ga agar 15:00 mi 14:00 mi bilmayman, lekin yakshanba kuniga qilaymikin deb turibman. Agar yakshanba kuni vaqtim bo'lsa qo'yaramiz balla. 1-2 kun yoki 1 kun oldin aytib qo'yaman sizlarga. Agar qiladigan bo'lsam yozib qo'yaman haliga sobshestvaga balla. Inshaalloh. Agar qila olmay qolsam boshqa kunga rejalashtirib yuboramiz balla. Inshaalloh bemalol qilsak bo'ladi balla. Shu bir 3larga yoki 2.5larga harakat qilaman inshaalloh balla. Agar yakshanba kuni qilsak balla. Shuna gaplar. Balla video tugun bitdaman. Like bosamiz kanaliga, obuna bo'lasiz, qo'llab-quvvatlash unutmaymiz balla. Poddirishgan yoramiz balla. Harakatdan to'xtamaymiz, motivatsiyani ko'taramiz, vabshe umuman harakatdan to'xtamaymiz balla. Harakat. Shu, bunday ketib turib bitta ko'tarilasiz, keyin nima bo'lgan bilmay qolasiz o'zingiz. Shu. Gap balla, gaplashamizmasam, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga chotki fikrlarni bemalol mana pastga tushib yozib qoldirsalaring bo'ladi balla. Xayr balla, sog' salomat bo'linglar. Xayr!